Minib yurgan mashinamizni ham Alloh bergan. Ko'targan imoratimizni qurishga ham Alloh bizga kuch berdi, hafsala berdi, baraka berdi, mol berdi, qildik. Men demaylik, azizlar, Alloh berdi. Sufyoni Savriy aytadilar, tuzimni ham men Allohdan so'rayman deydilar. Hamma narsani Alloh beradi. Yer va osmondagi hamma narsa Allohniki. Allohniki. Uning qo'lidagi mablag' ham Allohniki. Kimdir kimga xiyonat qilyapti? Allohning mulkiga xiyonat qilyapti. Birgina shaxsga emas. Kimdir kimdirni g'iybatini qilyapti. Kimdir kimdirni molini yeyapti. Ozor beryapti. Allohning mulkiga xiyonat qilyapti.